bizning sabrli do'stlar, har galdek bizning omadli kadrimiz shunaqa boshlanadi. Cho'ta, lekin to'xtatish yo'q, o'rtoqlar. Shunda olish kerak, borib boshlash kerak. Xullas, biz mana anomal issuda Buxor restoranidamiz. Lekin Buxor atmosferasidan hech daray yo'q. Mana qahraton issiqda biz turmiz, lekin ichkarida bilmaymiz. Ichkarida hozir kirib bilamiz. Biz esa boshladi u buchi, mana bu oftob bu ham g'animat. Deb sabr tilayman hammaga. Bor ekan u hayot. To deb yursizlar. Toda to bormi deydigan odam yo'q. Biz yaxshi kayfiyatlarda boshladik.